Pandemiya sababli har qancha murakkab bo'lsa-da, bu yilgi o'quv yili o'zgacha shukuh va ko'tarinki kayfiyat bilan yakunlanmoqda. An'anaga muvofiq esa, har yili 25-may kuni yurtimizning barcha umumta'lim maktablarida 1 va 11 sinf o'quvchilari ishtirokida so'nggi qo'ng'iroq tadbirlari bo'lib o'tadi. Maktab kezlari qo'ng'iroq jarangini intizorlik bilan kutadigan sinfdoshlar endi so'nggi qo'ng'iroqning ovozida minglab xotiralarni jonlantiradi. 25-may shu kungi soniyalar har birimizning xotiralarimizda beg'ubor bolaligimizni, maktabdagi sho'xliklar, qo'limizga qalam berib yozishni o'rgatgan qadrdon ustozlarimizni va albatta sinfdoshlarimizni gavdalantiradi. Shahrimizning 25 ta umumta'lim maktablarida ham ushbu tadbir yuqori saviyada tashkil etildi. Ushbu maktablarda joriy yil jami 1951 nafar o'quvchilar 11 sinfni tamomlab maktab bilan xayrlashmoqdalar. Ta'kidlash joizki, nafaqat o'quvchilar, balki o'qituvchilar ham ushbu kun o'zlarining sevimli o'quvchilari bilan xayrlashmoqdalar. Axir ustozlar uchun ushbu o'quvchilar o'z farzandlaridek bo'lib qolishgan. Nazm Navoga mehr uyg'otgan, hayot achchiq chuchugun ancha ko'p totgan, bor mehr mehnatin dildan baxsh etib, Bobur Mashrab Navoiyni bizga tanitgan, boshim yerga tekkuncha qilar mantazim, baxtimizga sog' bo'ling, aziz ustozim, mana bugun biz 11 sinfni yakunlab yangi hayot sari qadam tashlamoqdamiz. To'g'ri, bu narsa biz uchun og'ir, lekin umid qilaman va ishonamanki, hali katta-katta marralarni zabt etib, o'qituvchilarimizning oldiga yuzimiz yorug', qaddimiz baland bo'lib kelamiz. Qo'limizga ilk bora qalamni tutgan, bizni deya mashaqqat, alamlar yutgan, yangi hayot bilan yuzlashmog'imiz ehtimol bu inson bizdan ko'p kutgan. Boshim yerga tekkuncha qilaman ta'zim. Baxtimizga sog' bo'ling aziz ustozim. Bugungi kunda kimdir uchun quvonchli, kimdir uchun qayg'uli kun hisoblamiz, shodiyonada turibmiz. Ushbu kun barchamiz uchun xotiramizda qolib ketadi. Albatta, bu joydan, bu maskandan hech kim ketkisi kelmaydi. Bu chunki har bir maktabning har bir burchagida, har bir joyida bolajonlar yoki bolaligimizning eski xotiralari, quvnoq, qayg'uli, bir-birimiz bilan birga bo'lgan, yoshligimizni birga o'tkazgan xotiralarimiz mujassam. Kelajakka quchoq ochib soz, har tomonga qilamiz parvoz. Rozi bo'ling bizlardan ustoz. Xayr maktab, xayr sinfdosh. 11 yil mobaynida bir sinfda, bir partada yonma-yon o'tirgan, bir oila a'zolaridek bo'lib qolgan sinfdoshlarning har biri yakuniy imtihonlardan so'ng o'zlarining shaxsiy hayotini qurishga kirishadi. Kimdir tahsilni oliy o'quv yurtlarida davom ettirsa, yana kimdir halol mehnat bilan oilasiga qanot bo'ladi. Bugun maktabni tamomlab katta hayot sari qadam qo'yayotgan o'quvchilar yangi hayot ostonasida turib kelajak rejalarini tuzishadi. Mana biz hammamiz katta hayotga qadam qo'yyapmiz. Ta'sirotlar juda ham zo'r. Masalan, 11 yil birga o'tirgan, birga o'qigan sinfdoshlarimiz hammasini tashlab ketyapmiz. Hammamiz har xil yo'nalishlarga tasavvur ham qilish qiyinroq bo'lyapti. 11 yillik maktab hayotini yakunlar ekanmiz. Maktabni hayotimizdagi o'rni naqadar buyuk ekanligini tushunib yetmoqdamiz. Har bir xona, har bir ustoz bizning hayotimizdan ajralmas bo'lak bo'lib qolgan. Endi menimcha buni unutish imkonsiz. Buni hech qachon unuta olmaymiz va hayotimizni oxirigacha ularni eslab o'tamiz. Mana 11 yil shu maktabda, shu dargohda bilim oldik, o'qidik, o'rgandik. O'qituvchilarimiz biz uchun tinmay mehnat qilishdi. Bugungi kun biz uchun eng unutilmas kun bo'ldi. Bo'ladi ham, ustozlarimizni hech qachon unutmaymiz. Bizga bergan bilimlari, qilgan mehnatlari uchun minnatdormiz. Doimo jonlari sog' bo'lsin. Xayr maktabim, xayr sho'xligim, birinchi sevgim xayr, xayr do'stlarim.